Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Mana bizada o'sha Jazline materialli ходовой gulligi chiqqandi. Bu chiqishi bilanoq moda bo'lib ketdi. Yangicha gulligi bo'ladi. Juda ham chiroyli, o'zgacha materiallardan biri. Mana videoda ko'rib turgan 5 xil rangidan bor. Eni 1.60 bo'ladi. Buni toshlari mustahkam tosh, sexda bostirilgan tosh. Juda ham ajoyib chiqqan, dizaynini qaranglar, qanaqa chiroyli. Ajoyibligini qaranglar buni. Kim oladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab, Toshkent poytaxt va shahar va barcha viloyatlargacha доставка qilib beramiz. Narxi arzon va hamyonbop. Narxini bilish uchun Telegram kanalimizga kirib ko'rsanglar bo'ladi. Opam man opalarim, mana shunaqa material oladigan tanishinglar bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'yamiz. Videoga layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.